U ham video olyapti. Barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan Firoz. Bugungi videomizda biz mana o'yinda To'xtab tur. Aka marta yaratyapman. Ya Qanisi? Yo'q, to'xtab tur, to'xtab tur. Mana ketsin-da. Mana, men yaratyapman. Yarat. Mana men yaratyapman. Yarat. Bo'ldi. Boshqasi kirib ol, chiq, chiq, chiq. Chiqdim. Boshqasi. Boshqasini. Odam cho'lyapsizlar, o'yinga qanchalik anaqa bo'ladi. Qanisan? Bo'ldi, mana. Qara, kirasan, tayyor tur. Tayyormi, kirdim. Kirdik. O kanalga like bosib obuna bo'linglar, chunki biza nima qilsak bo'ladi? 150 ta bo'lishi kerak. Man 200 ta bo'lishim kerak. Bu o'yinda oldin o'ynaganmiz, shuning uchun sal o'tgangi o'yinimiz anaqa edi. Bu orqaga qo'yaylik hammasini. Mani bo'ldi, bu qo'yildi. Buni qo'yib olay. Cho'tikka man narsa olib kelaman hozir. Bo'ldi, qo'yib bo'ldim. Ikkitadan narsa olib kelaman. Voy, kassaga qani qo'yaman? Man холодильник olaymi? Olyapman. Olaymi? Sen bormi, burgermi nimadirlarni ol. Qo'yib tur, man hisoblatib olay. Bo'ldi, man hisoblatib bo'ldim. Ha, yaxshi, qo'yib qo'y. Mana bu yerdan burgermi? Mana buni olmabsan. Gaz plitasi. Холодильник. Hisoblatib qo'y. Bittasini ol, ana bo'ldi, mana bo'ldi. Ana unga to'lab qo'y pulni. Ha, qani u? Chekkada turibdi. Yo'q, bitta. Qani qo'ysam? Bo'ldi, to'latdim. Mana chekkaga. Bo'ldi, to'latdim. To'latdim? To'ladim. Mana yurmayapti. O'zing olib kirasan xullas. Bo'ldi, холодильник ham qo'ydim. Internet aybdor internetda yoki bizda. Bo'ldi, холодильник ishlab ketdi internet. Ololmayapsan? Nima себе? Man non oldim. Bo'ldi. Endi hozir sizlarga Firoz kelsa boshidagi qalpoqchasini ko'rsataman. Non tepasini olaman. Keyin go'sht olaman. Balki toshi. Boshingdagi qalpoqni ko'rsat menga. Qani buni oldingmi? Buni ham olsana, burger. Yana ikkitadan olamiz. Bo'lmasam yetmaydi. Qancha puling qoldi? 110. Buni qaysi olaman? Tayyor. Buni soldim, yaxshi. Bo'ldi. Endi burchakka qo'yib turamiz. Qani solding buni? Ha, bu pustol karobka. Jinnim deb oldiga borsang o'zi hisob beradi. Ha, bo'ldi, to'libdi bu anaqa. Ye? Zapas. Go'sht Ha, bo'ldi. Go'sht olib kel. Tepasini olmadingmi go'shtni? Voy, odamlar kutishyapti yerda. Nima? Tushun. Холодильникni ochib turma, go'shtni solaylik. Bo'ldi, tez-tez. Kechasi tushadi. Man qalaysizlar akalar, yaxshimisizlar? Tayyorlashni boshla. Go'sht pishiryapman. Qayerda tayyorlaymiz? Man tayyorlayapman, mana nonni qo'ydim. Ha, bizga tepasiga. Go'sht qo'y. Men tepasini qo'yapman. Bo'ldi, burger tayyor, sotamiz. Men bilan pul qol. San sotib, san daqa qilib tur. Nonlar tayyorlab tur, men pishirib turaman. Bo'ldi, tez. Ha, pishib olsin. Qo'y, qo'y. Men qo'y. Men non olib kelib turib, o'zing qilib tur. Xullas do'stlar, o'yin shunaqangi qiziq. Agar sizlarga yoqayotgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'yib, pulni to'laymiz. Mega. Bo'ldi, klientlar tugadi. Men olib ketdim go'sht, nonni tepasini. Hop. Mani qayergadir bor deyapti. Mani ham gaz qil deyapti. Yo'q. Topmayapmiz hali. Ha, benzin oldibdi. Benzinni oldim. Qanday qo'yarkanmiz o'shani? Oho, 5 kilometrda ekan u. Sen bor, anavi zombilar kelmayaptimi? San bormi? Pulini to'laysanmi? Ol. Men boraman. Hali qorong'i tushmadi, kelmaydi desam tushib bo'ldi, bor. Bu 0 litr turibdi-da hozir baqa. Bu yerdan to'ldirib olish kerak. Ha, shu. Bitta nimadir ko'rsatyapti. 30 litr to'ldi, buni qayerga qo'yaman endi? Ana ko'rsatgan joyga. Mana. O'zi avtomatik quyib olyapti. Bo'ldi. Tugadi. Ketdik. Surdik katta. Men haydayapman. Haydi. Yo, bismillah. Orqasini yopib oling. Xatar safarimiz bexatar bo'lsin. Allohu akbar. Hamma yoqni yopib berdim. Ketdik do'stlar. Qayerga ketyapsan? Gazimiz tugaguncha yuramiz. Oy, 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 oy. Men ungacha go'sht tayyorlab ketaman. Shuni go'shtlar tayyorlab bekor yurmang. Yangi anaqaga keldi shekilli. Albatta to'kiryapti. Tayyorlab bo'lmas ekan. Tayyorla. To'xta. Yo'limizdan kimdirlar chiqib oldi. A to'xta. Zombi ekan ular. Ha, zombi tayyorla, yo'q surib yuboraymi? A bo'ldi, tayyorlayapman. Tugadi. Bitta ochaylikmi? Zombilar go'sht. Nima bu anaqasini so'rayapti. Nonni hammasi tepa bo'lib qolibdi. Pasti yo'q. Past metda bor edi, qani? Mana. Bo'l, qo'y metga. Hozir ularni olib, metni bo'shataylik. Haqiqiy anaqa qilsin. Bo'ldi. Bo'ldi. Voy dod! Bardak. Voy! Hujum! A hozir qisib turinglar. Ey! Mana ovqatlaring tayyor uka. Ey, Ana ovqatni o'yladim uni. Bo'ldi. Qani ovqat? Tepani yop deyapti. Tepa ochiq balki. O'ldirib beryapti. Eshikdan narigisini yo'q. Bo'ldi, ketdik. Gazimiz bormi? Yo'q. Yo'qmi gaz? Ha, yo'q, bor ekan. Hayda. Haydayapman. Bardakni qara. Bo'q chiqib ketdi. Zombini o'ligi ham bor. Tashavor. Ana ayniydi. To'xtadik. Gaz tugadimi? Yo'q, zombi keldi. Voy itlar. Xullas, men tayyorlayapman. Go'sht pishirishni bilasanmi? Men pishiraveray. Suzishni o'rgatmayman. Tepasi qani endi biza tepani qolmadi. Mana menda va qo'limda turibdi. Olimdan. San non Son. Yo'q, hujum! Hujum! O'ldir, men berib turaman. Ma. Bo'ldi, pishdi. Ana ukam oling. Bo'ldi, bittasiga berdim. Yaxshi qolgandan keyin qoldi. Eshigimiz qani? Sindirishyapti ana itlar. Eshigimiz qani bizi? Poydod. O'lsa video tugadi. Men qochdim, qochib bor. Yur ketdik mashinani. Yo'q, men sotyapman. Mashinani tashlab qochaylik. Bo'ldi, sotdim. Qo'rqma. Samayt orqamdan keldi, xarob keldi. Buchasiga ham bas ekanmi? Tamam, Combat Master. Keyingi videoda biz Frozuz bilan payp qolishini xohlasanglar, like bosinglar. Payp qilamiz. Bo'ldi, tez go'sht pishiryapman. Men sen tayyorlab bersang. Haydadim mashinani. Men xuddi tayyorlab turaman. Gaz yo'q, 5 baho. Qolib ketdim mana shu yerda. Men ketdim orqaga borib gaz olib kelaman. Oho, unaqa bor. Ko'pgina gaz olib. Bir yo'li unaqa ham olib kel. Nima? Nonni tepasini. O'ziniki. Ayo bor ekan. Oy, nonni tepa. Bitta ekan. Bitta gaz shaxobchasi bor ekan. Yo'q ekan nonni tepasi. Men boshqa ish qilishim kerak. Bitta xuddi bo'ldi xolos. Yo'q, manimi? A, bor ekan, bo'ldi, qo'rqma. Olib boraymi, olib bormaymi? Olib bor, olib kel, o. Olib kelaymi? Uni olib kelma. Borlik. 16 ta bor. Gaz qo'y. Bemalol yetadi, olib kelmay qo'yaver. Xuddi o'ylab tayyorlab beryapman. Ko'pgina gaz olib kelib qamab olaylik-da. Shundan ketaveraylik. Sen xo'p bo'lyapmassan. Pulimiz o'zi yo'q, 60 dollar qoldi. Mana ham 60 dollar qoldi. Ikkalamizga bitta hisoblanadi. Odam dahshat ichib qo'yarkan. Men xuddi ularni shunaqa tayyorlayapman. Bu olib olaylik deydi shuni. Har safar o'tganimizda 10 dollar to'lavermaymiz. Tushundingmi? Ha, Ketdi. Qana menga qo'yishyapti. O'ldiryapman. Haydadim mashinani. Bo'ldi, qonatdim. Shu gazimiz ko'p ketsin. Umidlar pullar yotibdi. Farqi ne? Olib. Hayda mashina. Go'sht pishirgan go'shtim tushib qoldi. Mashinamiz o'zi ketyapti. Ha, to'xta bo'lgan. Ana xuddi tayyorlab berganman, yerda turibdi, olib ber. Olib berishni ham bilmaydi. Odamlar kutib Orqaga turibdi. qaytyapmiz. Kutibsan, orqamizdan yugurib olsa xuddi mashhur bo'lsa. Kimga hot-dog? E'lon beramiz. Мороженое nima qila bo'ladi? Tugadi gazimiz. Mayli, hech narsam. Ana gaz shoxobchasi chiqdi. To'ldirib ol gazni. Bitta idishchasini tashlab qo'ydim. To'ldirib qo'yib ol. Nimani? Jim turma, xuddi tayyorlayapman. Uni anaqa qilgan, ey. Gaz. Gaz to'ldir. Ha, xuddi-uylarim tushib bo'lyapti, zo'rg'a tayyorlagan xuddi-uylarim. To'g'ri qo'yib gaz qo'yib olaman. Man xullasdan xuddi bo'laman, ana shoper bo'laman. Men hamma uvirsib ketdi. Hı? Uvirsib ketdi. Pul kamayib ketyaptimi senda? 42 dollar. Manda ham ikkalamizga bitta ketadi. Ey, qara, sen xuddi bo'lasan, men anaqachi bo'laman. Qanaqa? Shunaqachi. Yana uchun. Kimga ber deyapman? Ay, eshikni yop deyapti. Xuddi-uyim tushib qolibdi. Voy, buni xuddi ham tushib qolaveradi. Mana oldim. Gazimizni full qilib ketamiz. Ikkita xuddi tayyor. Men sho'piraman, sen xuddi javob berasan, men yo'q. Bo'l, tez tez chiq. Sho'piraman. Ha, mana ularga xuddi ber deyapti. Ketdi. O'zi sotib olsin do'kondan. Tayyor. To'xta, men ana xuddi avval ikki kishiga berib yugurib qaytib kelaman. Ketdim. Ha, bo'pti. Ha. Bir tinga omad. Umidda zo'r narsalar bor ekan. Chiq. Xo'p ketdik. Orqaga qaytaymi? Yo'q, qaytma, ketaver. Kechqurun tushdi. Qaytyapman. Ha, ketdik, bos chiqib bo'ldim. Chiqdingmi oldingami? Eshiklarni yopib oldim hammasini. Xuddi uyim tushib qoldi. Bezor ekan o'sha xuddi uyingga ham san. Gazni qara, gazimiz yaxshi. Yarim gazimiz bor. Video emas. Eshikni ochib qo'ying. 14 minut. Vaqt muncha tez o'tyapti. Haligina boshlagan videomiz 14 minut o'tdi. Mana yopib berdim. Yana bo'l, to'xta. Hayır klientlar. A, bo'ldi, ketaver ekan, ketdik. Hayır klientlar. Bosdik. Gazimiz hali anchaga Endisi ham bos, zombilar uylayapti. Bosyapman, gazimiz ozgina qoldi lekin. 17 to'xtaymiz, biz doim bor. Uncha ko'pgacha bor, ko'pga bormaymiz. Mana shu yerdan to'xtaymi? Ha. Odamlar bormi? Ham Zombilar uxlamayaptimi qarachi? Yo'q. O'g'lim to'xtayapti. Yo, jiddiy yurishing kerak ekan, u yerda uy bu. Unaka yur. Bo'lma, sho'pirman. U yerda bitta odam bor ekan, sotib olaylik yashinga. Odam emas ekan, zombi ekan. Sot. Ma. Ma uka. Ular kattasidan kerak ekan. Kattasi bizda yo'q. Yalachi. Ko'tlaring aynidan tushib ketdim. Hamma yoqni yop, surdik. Kuylashadi hozir. Bu yop eshikni. Yop, yopib bo'lmayapti. Yop, yopib qo'y, yo'lda ketyapti. Ketdik. Orqaga qaytyapmiz ekan, bittaga platini. Bos. Ha, kelyapti ani itmanasi. Bossin. Kuylayapti. Qani? Ha, bo'ldi. Qani? Olib ketdi. Ha, bo'ldi. Yugurishyapti. Gazimiz tugadi hozir. Bu yerda shaxobchada to'ldirib chiq, men orqada bu yerda turibdi. Qani shaxobcha? Mana to'xta. И o'tib ketaman. Маршрут перестройки. Zombi kelyapti, qara, ey. Farqini aytib solamiz. Tezda men to'ldirib chiqay. Sen shularga burger tayyorlab tur, menga hujum qilib bor. Ayyo. Burgerga tupurib berganda. Ha, mana bu yerda bodring sotyapti ekan. Ana shunaqasidan xohlash. Как раз bo'ldi-yu bu yerda. Pulimiz qolmabdi. Yo'q, bodringga ham yetmadi. Qochdim man. Bo'pti. Bo'pti. Hayda mashinani. Bos gazini, gaz hali bor. Mana bitta точно mashinam. Mani mashinam bor. Bitta o'lik qoldi. Kim bu zombini o'ligini холодильник ka tiqib qo'ydi? Nima? Besh, man shopirman. E, bo'ldi, gaz tugadi. Ayta zombi turib. Mana bosdim. Shopirman. E, boshqatdan qilaylik. Boshqa bo'ldi, video tugatadigan vaqtim bo'ldi. Ha, bo'pti, tugatib yuboramiz. Biz bankrotga uchradik, do'stlar. Ha, hozir qo'limizdan kelmadi, do'stlar. Tushib qoldi. Hammaga xayr bo'ldi. Hammaga Sizlar bilan xayr. Frozus bo'ldi. Hammaga xayr. Uh!